السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun zikr qiladigan Badr jangida qatnashgan sahobalardan eng birinchisining nomi Abu Mulayl ibn al-Azardir. Onasining nomi Ummi Amr binti Ashraf edi. Bu sahoba Ansorilarning Aws qabilasidan bo'lgan. Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etish saodatiga muyassar bo'lgan. Yana bir rivoyatga ko'ra, uning birodari Hazrat Abu Habib ibn Azar ham Badr va boshqa g'azotlarda ishtirok etgan. Men zikr qiladigan ikkinchi sahobaning nomi Hazrat Anas ibn Muaz Ansoridir. Ba'zi rivoyatlarda uning nomi Unays sifatida ham uchraydi. Bu sahoba Ansorilarning Xazraj qabilasidagi Banu Najjar oilasidan edi. Onasining nomi Ummi Manas binti Xolid edi. Mazkur sahoba Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Uhud g'azotida uning birodari Hazrat Ubay ibn Muaz ham u bilan birga ishtirok etgan. Uning vafot etganligi to'g'risida ixtiloflar bor. Bir rivoyatga ko'ra, u Hazrat Usmon roziyallohu taala anhuning xalifaligi davrida vafot etgan deb qayd etilgan. Boshqa bir rivoyatda esa Hazrat Anas ibn Muaz va uning birodari Hazrat Ubay ibn Muaz Mavna qudug'i voqeasida shahid bo'lganlar deb yozilgan. Yana bir sahoba Hazrat Abu Shayx Ubay ibn Sobit roziyallohu taala anhudir. Uning kunniyati Abu Shayx edi. Hazrat Ubay ibn Sobit Xazraj qabilasidagi Banu Adi oilasidan edi. Uning kunniyati Abu Shayx to'g'risida bu kunniyat uning o'g'liniki deb ham aytiladi. Onasining nomi Saxta binti Harisa edi. Hazrat Ubay ibn Sobit, Hazrat Hasson ibn Sobit va Hazrat Aws ibn Sobitning birodari edi. Bu sahoba Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etdi. Mavna qudug'i voqeasida shahid bo'ldi. Hazrat Ubay ibn Sobitning Badr g'azotida ishtirok etgan yoki etmaganligi to'g'risida turli tarix kitoblarida ixtiloflar mavjud. Ibn Ishoq shunday deydi: Hazrat Ubay ibn Sobit jahiliya davrida vafot etgan edi. Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. Uning o'g'li Abu Shayx ibn Ubay ibn Sobit edi. Ammo Alloma ibn Hisham Badr g'azotida ishtirok etgan sahobalar ro'yxatida Hazrat Abu Shayx Ubay ibn Sobitni ham yozgan.
Hazrat Ubay ibn Sobitning vafot etganligi to'g'risidagi rivoyatlarda ham ixtiloflar mavjud. U Mauna Quduga voqeasida shahid bo'lgan. Ammo ba'zi rivoyatlar bo'yicha u kishi Uhud g'azotida shahid bo'lgan deb qayd etiladi. Nima bo'lganda ham ba'zi rivoyatlardan shu narsa ma'lum bo'ladiki, Uhud g'azotida shahid bo'lgan kishi u emas edi, balki uning birodari Hazrat Aus ibn Sobit edi. Yana bir sahoba Hazrat Abu Burda ibn Niyordir. Uning kunniyati Abu Burda edi. U o'zining kunniyati bilan mashhur bo'lgan. Nomi esa Hani edi. Bir rivoyatda uning nomi Haris va boshqa bir rivoyatda esa nomi Malik sifatida ham qayd etilgan. U Banu Uza qabilasidagi Bali oilasidan edi. Hazrat Abu Burda Hazrat Bara ibn Azibning tog'asi edi. Yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Abu Burda Hazrat Bara ibn Azibning amakisi edi deb yozilgan. Bu sahoba ikkinchi Aqaba baytida ishtirok etgan. Bundan tashqari Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan birga ishtirok etgan. Makkani fath etgan kuni Banu Harsaning bayrog'i Hazrat Abu Burdada edi. Hazrat Abu Abbas va Hazrat Abu Burda islomni qabul qilganlarida ikkalasi Banu Harsa qabilasining butlarini sindirishgan edi. Ya'ni o'z qabilasi butlarini sindirgan edilar. Hazrat Abu Umamadan rivoyat qilinishicha Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Badr g'azoti uchun chiqishga tayyor bo'lganlarida men, ya'ni Abu Umama, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan chiqishga tayyor bo'ldim. Shunda tog'im Hazrat Abu Burda ibn Niyor sen o'z onangga xizmat qilish uchun bormay qo'y dedi. Onasi betob edi. Shuning uchun uni bormaslikka buyurayotgan edi. Hazrat Abu Umamada ham jo'shqinlik bor edi. Zero islomga qarshi hujum bo'layotgan edi. Men dedim, onam singlingiz bo'ladi. Siz bormay qo'ying. Bu tortishuv Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam oldilarida taqdim etilganda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Hazrat Abu Umamaga bormaslikni buyurdilar va Abu Burdani lashkar bilan olib ketdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam g'azotdan qaytib kelganlarida Hazrat Abu Umamaning onasi vafot etib bo'lgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uning janoza namozini o'qidilar. Uhud g'azoti kuni musulmonlarda ikkita ot bor edi. Ulardan bittasi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamda edi. Uning nomi As-Saqaf edi. Ikkinchisi esa Hazrat Abu Burdada edi. Uning nomi Mulafi edi. Hazrat Abu Burda ibn Niyor rivoyat qilib shunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ba'zi qabilalar oldiga tashrif buyurib, ular uchun duo qildilar. Biroq bitta qabilaga bormay, ular uchun duo ham qilmadilar. Shunda bu narsa u qabilaga og'ir botdi. Ular o'z sheriklaridan bittasining buyumlarini axtarsa, undan bitta munchoq chiqdi. U uni xiyonat yo'li bilan olgan edi. Odamlar bu munchoqni qaytarib berganlar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ular oldiga ham tashrif buyurdilar va ular uchun duo qildilar. Hazrat Abu Burda Hazrat Ali radhiyallohu taala anhu bilan birga barcha g'azotlarda ishtirok etgan. U Hazrat Muaviyaning dastlabki davrida vafot etgan. Uning vafot etgan sanasida ixtilof bor. Bir rivoyatga ko'ra u 41-hijriy yilda vafot etgan va boshqa bir rivoyatga ko'ra 42 va 45-yil deb yozilgan. Hazrat Bara ibn Azib rivoyat qilib shunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Qurbon hayiti kuni namozdan so'ng bizga qaratib shunday dedilar: Kimda kim bizga o'xshab namoz o'qigan bo'lsa va biz qilgan qurbonlikka o'xshash qurbonlik qilgan bo'lsa, u to'g'ri qurbonlik qildi. Kimda kim namozdan oldin qurbonlik qilgan bo'lsa,
u qo'y faqat go'sht uchun bo'ldi, ya'ni hayit namozidan oldin qurbonlik qilish go'sht yeyish uchun so'yilgan qo'y kabidir. Shunda Abu Burda ibn Niyor o'rnidan turib shunday dedi: "Ya Rasululloh, men namozga chiqishdan oldin qurbonlik qilib olgan edim. Men bugungi kunni yeb ichish kuni deb tushunar edim. Shuning uchun men ertaroq o'zim ham yedim, uydagilarga ham yedirdim, qo'shnilarimga ham yedirdim." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Bu qo'y go'sht uchun bo'ldi, qurbonligingiz bo'lmadi." Shunda Abu Burda raziyallohu taala anhu dedi: "Menda bir yashar ikkita qo'zi bor va ular go'sht uchun so'yiladigan qo'ylardan yaxshiroqdir, ya'ni yaxshi boqilgandir. Yosh jihatdan bir yashar bo'lsa ham ikki qo'yga nisbatan semizroqdir. Agar men ularni qurbonlik qilsam, unda u men tomonimdan qurbonlik sanaladimi?" Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ha, qurbonlik qilib qo'ying. Biroq sizdan so'ng boshqaga buning uchun ruxsat yo'q." Ya'ni bu hadisdan shu narsa ma'lum bo'ladiki, birinchidan qurbonlik hayitdan so'ng qilinsin, ikkinchidan qo'ylar qurbonlik uchun belgilangan yoshda bo'lishi lozim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sizdan so'ng hech kimga ruxsat yo'q deb marhamat qilganlar. Bu haqda bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalom davrlarida echki qancha yoshda bo'lishi lozim degan savol berilgan. Shunda Hazrat Masih Maud alayhissalom u yerda o'tirgan birinchi xalifa Hazrat Mavlana Nuruddin sohibga siz javob bering dedilar. U zot raziyallohu taala anhu dedilar: "Ahli hadislarga ko'ra 2 yashar bo'lishi lozim. Bizning mamlakatimizda ham jonivorning old tishlari chiqqan bo'lishi lozim." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Burdaga 1 yashar echkining qurbonligini sizdan qabul qilaman, biroq kelgusida boshqalarga ruxsat yo'q deb marhamat qildilar. Ya'ni echkilar 2 yashar bo'lishi lozim. Ya'ni men zikr etgan Hazrat Masih Maud alayhissalom fatvolari bo'yicha ana shu ko'rsatmaga jamoatda ham amal qilinadi. Yana bir sahoba Hazrat Asad ibn Yaziddir. Hazrat Asad otasining nomi Yazid ibn al-Faqih edi. U ansorilarning Xazraj qabilasidagi Banu Zariq oilasidan edi. Badr va Uhud g'azotida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Alloma ibn Ishoq Badr jangida qatnashgan sahobalar ro'yxatida Asad o'rniga Sa'd ibn Yazid deb yozgan. Hazrat Asad ibn Yazidning nomi to'g'risida turli fikrlar mavjud. Ba'zilar uning nomini Sa'd ibn Zayd, Said ibn al-Faqih va Sa'd ibn Yazid sifatida yozganlar. Yana bir sahoba Hazrat Tamim ibn Yor Ansoridir. Otasining nomi Yor edi. U Ansorilar qabilasi Xazrajdagi Banu Jidara ibn Auf ibn al-Haris oilasidan edi. U Badr va Uhud g'azotida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Tamimning farzandlaridan o'g'li Rabbi va qizi Jamila edi. Ularning onasi Banu Amr qabilasidan bo'lgan. Yana bir sahoba Hazrat Aus ibn Sobit ibn Munzirdir. Bu sahoba ham ansorilardan edi. Uning kunyati Abu Shaddod edi. Otasining nomi Sobit edi. Onasining nomi esa Saxta binti Harisa edi. U mashhur sahoba Hazrat Shaddod ibn Ausning otasi bo'lgan. U ansorilar qabilasining Banu Amr ibn Malik ibn Najjar oilasidan edi. U ikkinchi Aqaba baytida ishtirok etib islomni qabul qilgan edi. Badr hamda Uhud g'azotlarida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan mashhur shoir Hasson ibn Sobit va Hazrat Ubay ibn Sobit uning birodarlari edi. Hazrat Usmon ibn Affon raziyallohu ta'ala anhu Madinaga hijrat qilib kelganlarida uning uyida istiqomat qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam
Hazrat Usman ibn Affan ve Hazrat Aus ibn Aus o'rtasida birodarchilikni o'rnatdilar. Uning vafoti to'g'risida Hazrat Abdullah ibn Muhammad ibn Ummara Ansari rivoyat qilib shunday deydi: u Uhud g'azotida shahid bo'lgan. Boshqalar bu haqda ixtilof qilishadi. Biroq ixtilof qiluvchi raviylar zaifdirlar. Yana bir sahoba Hazrat Sobit ibn Xansodir. U Banu G'anim ibn Adi ibn Najjar oilasidan edi. Badr g'azotida ishtirok etish sharafiga ega bo'lgan. U haqida faqat shugina ma'lumotlar bor. Badr jangida qatnashgan yana bir sahoba Hazrat Aus ibn Somitdir. Hazrat Aus ibn Somit Hazrat Ubada ibn Somitning birodari edi. Hazrat Aus Badr, Uhud va bundan tashqari boshqa barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga qatnashgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Aus ibn Somit va Hazrat Marsad ibn Abi Marsad al-G'anva o'rtasida birodarchilikni tuzgan edilar. Rivoyatlarga ko'ra Hazrat Aus o'z zavjasi Xuvayla bint Malik bilan zihor qilgan edi. Arablarda shunday an'ana bor ediki, ular zavjasini ona yoki oppa singil deb aytib, o'zlariga harom qilib olar edilar. Ya'ni sen men uchun onim kabisan, shuning uchun harom bo'lding deb aytib qo'yardilar. Islom bu rasm rusumni man etib, bu so'zni aytish bilan taloq bo'lmaydi, bu behuda gapdir deb buyuradi. Bu befoyda gap evaziga Islom jazo sifatida kafforatni tayinlagan. Hazrat Aus kafforatni to'lashdan oldin o'z zavjasi bilan qo'shildi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu noto'g'ridir deb marhamat qildilar. Siz 15 soat yuqorini kambag'allarga yediring, ya'ni 60 nafar yetim yesirga taom berish uning kafforatidir. Zihor to'g'risida Qur'oni Karimda ham marhamat qilingan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: Allazina yuzahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allahi waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawli wa zura wa inna allaha la'afuwun ghafur. Wallazina yuzahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa zalikum tuwazuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. Yani o'z xotinlarini ona deb aytganlar, so'ngra o'z aytganlaridan qaytganlar, ular bir-biriga qo'shilishlaridan avval bir qulni ozod qilishlari lozim. Bu narsa sizlarga nasihat qilinadi va Alloh qilayotgan amallaringizdan doimo xabardordir. Bas kimning bunga qurbi yetmasa, bir-biriga qo'shilishlaridan avval 2 oy paydarpay roza tutishlari lozimdir. Bas kimki bunga ham qodir bo'lmasa, 60 ta miskinga taom berishi lozimdir. Bu sizlarga Alloh va uning payg'ambari tomonidan taskin nasib etilsin uchundir. Bular Allohning chegaralaridir va kofirlar uchun juda ham og'riqli azob muqarrardir. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham bu oyatlarni shunday tarjima qilganlar: kimda kim o'z zavjasini ona deb aytib qo'ygan bo'lsa, u haqiqatan uning onasi bo'la olmaydi. Zero ularni tuqqangina onadir. Ularning bu gapi mutlaqo behuda hamda butunlay yolg'ondir. Alloh taolo afv etuvchi hamda kechirguvchi zotdir. Kimda kim
o zavjasini ona deb aytib qo'ygan bo'lsa, so'ngra undan qaytsa, ular o zavjasiga qo'shilishidan oldin bir qulni ozodlikka chiqarsin. Ana shu bilguvchi zot Alloh taolo tomonidandir. Agar bir qulni ozod eta olmasa, unda o zavjasiga yaqinlashishdan oldin 2 oy roza tutsin. Agar roza tuta olmasa, unda 60 nafar yetim yesirni ovqatlantirsin. Hazrat Osning zavjasi Hazrat Xuvayla bint Malik ibn Salaba rivoyat qilib deydi: Mening turmush o'rtog'im Os ibn Sobit men bilan zihor qilganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga shikoyat qilib bordim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu haqda menga Alloh taolo taqvosini ixtiyor qil, u sening ammavachchangdir deb marhamat qilayotgan edilar. Men o'z gapimda turib oldim. Hattoki Qur'oni Karimning quyidagi oyati nozil bo'ldi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: qanday qilib uning onasi bo'la olasan? U sening ammavachchangdir. Yana sen uning zavjasisan. U davom etib shunday deydi: men baribir gapimda turib oldim. Hattoki Qur'oni Karimning quyidagi oyatlari nozil bo'ldi. Qad samiyallohu qawlallati tujadiluka fi zawjiha. Ya'ni Alloh taolo siz bilan o'z eri borasida tortishayotgan ayolning so'zini eshitdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: ering ozodlikka chiqarilgan bir quldir. Endi uning jazosi Qur'oni Karimning buyrug'i bo'yicha bo'ladi. Bu jazo batafsil u oyatda bayon etilgan. Endi bir qulni ozodlikka chiqarsin. Men dedim, bunga kuchi yetmaydi. U bir kambag'al kishidir. U zot sallallohu alayhi vasallam u holda 2 oy tinimsiz roza tutsin dedilar. Men dedim, yo Rasululloh, u umrining shunday darajasiga yetganki, muttasil roza tutishiga ham kuchi yetmaydi. U zot sallallohu alayhi vasallam u holda 60 nafar miskin kambag'al kishilarni ovqatlantirsin dedilar. Shunda men, yo Rasululloh, sadaqa berish uchun unda mol davlat ham yo'q dedim. Xuvayla shunday deydi: men u yerda o'tirganimda bir xalta xurmo olib kelindi. Uni birov payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga taqdim etdi. Shunda men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: yo Rasululloh, bu xurmalar xaltasi menga ato etilsa, men yana bir xaltani topib unga yordam beraman deb iltimos qildim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: mayli, bu xaltani olib ket. Bundan u tomonidan 60 nafar miskin beva bechoralarni ovqatlantirib, o'z ammavachchang oldiga boraver. Ya'ni o'z ering bilan yaqinlashaver. Sahobalarning zikri bayon etilganda ba'zi muammolar ham hal bo'lib qoladi. Hazrat Ibn Abbos rivoyat qilib shunday deydi: Islomda eng birinchi bildirilgan zihor Hazrat Os ibn Sobitniki edi. U o'z ammasining qiziga uylangan bo'lib, u bilan zihor etgan edi. Nima bo'lganda ham Alloh taolo bu had-hududlarni qoyim qilgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida ham shunday bir muammo paydo bo'lgan. U zot alayhissalom jazosi xuddi ana shudir deb marhamat qilganlar. Ikkinchi xalifa radhiyallohu taala anhu davrlarida ham xuddi shunday bir voqea yuz berganida u zot radhiyallohu taala anhu jazosi faqat ana shudir dedilar. Agar kishi o'ta nochor va kambag'al, o'ta zaif bo'lsa, u bundan mustasnodir. U istig'for qilsin. Qisqasi Alloh taolo ana shu qonun qoidalarni qoyim qilib qo'ygan. Ba'zilar shunga odatlangan bo'ladilarki, ular o'zaro janjallashganlarida ham sen menga harom bo'lding, sen menga onim kabisan deb qo'yishadi yoki qasam ichib olishadi. Baribir Alloh taolo qoyim qilgan had-hududlardir. Alloh taolo marhamat qilgani kabi jazosi qulni ozodlikka chiqarish, ro'zalar tutish yoki miskin bechoralarni ovqatlantirishdir. Hazrat Os ibn Sobit shoir ham edi. Hazrat Os ibn Sobit hamda Shaddod ibn Aus Ansori Baytul Maqdisda
istiqomat qilib turdilar. Bu sahoba Falastinning Ramla nomli joyida 36-hijriy yili 72 yoshida vafot etdi. Yana bir sahoba Hazrat Arqam ibn Abi Arqamdir. Uning kunyati Abu Abdullah edi. Hazrat Arqam onasining nomi Umayma binti Haris edi. Ba'zi rivoyatlarda uning nomi Tamazur binti Huzaym va Safiya binti Haris sifatida ham uchraydi. Hazrat Arqam Banu Maxzum qabilasidan edi. U islomni qabul qilgan dastlabki sahobalardan edi. Ba'zilarga ko'ra u iymon keltirgandan oldin 11 kishi islomni qabul qilib bo'lgan edilar. Ba'zilarga ko'ra u islomni qabul qilgan 7-kishi edi. Hazrat Urva ibn Zubayrning rivoyat qilishicha Hazrat Arqam Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh va Hazrat Usmon ibn Maz'un birgalikda iymon keltirgan edilar. Hazrat Arqamning bir uyi Makka tashqarisida Safo tog'iga yaqin joylashgan edi. U tarixda Darul Arqam, ya'ni Arqam uyi nomi bilan mashhur bo'lgan. Darul Arqam uning uyi edi. U uyda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va islomni qabul qiluvchi kishilar ibodat qilardilar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu shu uyda islomni qabul qilgan edilar. U zot islomni qabul qilganlaridan so'ng musulmonlarning soni 40 nafarga yetib bordi. Hazrat Umar islomni qabul qilganlaridan so'ng ular bu uydan chiqishdi. Bu uy Hazrat Arqam egaligida bo'lib turdi. So'ngra undan keyin nevaralari bu uyni Abu Ja'far Mansurga sotib yuborganlar. Islomning birinchi targ'ibot markazi, ya'ni Darul Arqam to'g'risida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'z asari Sirat Xotiman Nabiyinda shunday deb yozganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Makkada musulmonlarning bemalol yig'ilib namoz o'qiy olishlari va tinch tatuf hamda sokinlik bilan muntazam islom targ'iboti uyushtirilishi uchun bir targ'ibot markazi barpo etilsin deb o'yladilar. Bu maqsad uchun markaz rolini o'ynaydigan bir uy lozim edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir yangi musulmon bo'lgan Arqam ibn Arqam uyini yoqtirdilar. U Safo tog'i etagida joylashgan edi. Shundan so'ng barcha musulmonlar u yerda to'planardilar. U yerda namoz o'qirdilar. Dinni izlab kelgan kishilar ham shu yerga kelishar edi. Ular islom payg'amini eshitish va tushunish uchun kelardilar yoki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam davralaridan fayz topish uchun kelardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularga islomni targ'ib qilardilar. Shu sababdan bu uy tarixda o'zgacha shuhrat qozongan va Darul Islom, ya'ni islom uyi nomi bilan ham mashhur bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam taxminan 3 yil Arqam uyida ish yuritdilar. Ya'ni payg'ambar etib yuborilishlarining 4-yili u zot sallallohu alayhi va sallam uni o'zlariga markaz qilib oldilar va 6-yilning oxirigacha u yerda o'z missiyalarini davom ettirib turdilar. Tarixchilarning qayd etishlaricha Arqam uyida islomni qabul qiluvchilarning eng oxirgisi Hazrat Umar edilar. U zot islomni qabul qilganlaridan so'ng musulmonlar ancha kuchaydilar. Ular Arqam uyidan chiqib ochiqchasiga targ'ibot qila boshlashdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilganlaridan so'ng Hazrat Arqam radhiyallohu ta'ala anhu ne Hazrat Abu Talha Zayd ibn Sahal bilan birodar tutintirdilar. Hazrat Arqam Badr g'azotida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan birga ishtirok etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Badrdagi o'ljadan unga bir qilich ato etdilar. Hazrat Arqam Badr, Uhud va qolgan barcha g'azotlarda ishtirok etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam unga Madinada bir uyni ham bergan edilar. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uni sadaqalarni yig'ish uchun tayinlagan edilar. Tarixga ko'ra Hazrat Arqam Hilful Fuzul shartnomasida ham ishtirok etgan edi. Bu shartnoma islomdan oldin kambag'allarga yordam berish uchun
makkalik raislar tomonidan tuzilgan edi. Bunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham ishtirok etgan edilar. Hazrat Arqamning o'g'li Hazrat Usmon ibn Arqam rivoyat qilib shunday deydi: Otam 53-hijriy yili vafot etdi. O'sha payt uning yoshi 83 da edi. Ba'zi kishilar 55-hijriy yili deb aytishadi. Yoshi to'g'risida ham 80 edimi yoki undan ko'proqmi degan fikrlar mavjud. Hazrat Arqam vasiyat qilgan ediki, mening janoza namozimni Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas o'qisinlar. Hazrat Sa'd ibn Waqqas radhiyallohu ta'ala anhu o'sha payt uzoqdagi Aqiq degan joyda edi. Marvon shunday dedi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobasi bir kishining bu yerda yo'qligi bois dafn etilmay qolishi qanday mumkin? Ya'ni Hazrat Sa'd kelguncha sahoba jasadini ko'tarib turish to'g'ri emas. Shuning uchun u kishi o'zi janoza namoziga imomlik qilishni xohladi. Biroq Ubaydullah ibn Arqam Marvonning gapiga bo'ysunmadi. Hazrat Sa'd ibn Waqqas kelishi bilan Hazrat Arqamning janoza namozi ado etilib, Jannatul Baqiyda dafn etildi. Hazrat Arqam to'g'risida quyidagicha yana bir rivoyat uchraydi. Bir marta Hazrat Arqam Baytul Maqdisga borish uchun yo'l anjomlarini tayyorlab, yo'lga chiqish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ruxsat so'ragan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam: "Siz Baytul Muqaddasga tijorat yoki qandaydir ish uchun ketyapsizmi?" deb so'radilar. Hazrat Arqam shunday dedi: "Ya Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin. Hech qanday ishim yo'q. Tijorat uchun ham ketmayapman. Men faqat Baytul Muqaddasda namoz o'qimoqchiman." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Mening Madinadagi masjidimda o'qiladigan bir namoz boshqa masjidlardagi minglab namozlarga nisbatan afzalroqdir. Ammo Ka'ba bundan mustasnodir." Shunda Hazrat Arqam o'z shashtadan qaytdi. Yana bir sahoba Hazrat Basbas ibn Amrdir. Bir rivoyatda uning nomi Basbas ibn Bashir sifatida ham uchraydi. Hazrat Basbas Ansari Banu Soyda ibn Ka'b ibn Khazraj qabilasidan edi. Ammo ibn Zubayrga ko'ra u Banu Zarif ibn Khazraj qabilasidan bo'lgan. U Badr g'azotida ishtirok etgan Ansari sahobalardan sanaladi. U Basisa, Basis va Basbasa kabi nomlar bilan ham taniladi. Badr g'azotidan tashqari u Uhud g'azotida ham ishtirok etgan. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'z asari Sirat Xotimun Nabiyinda shunday yozganlar: Madinadan Badr g'azoti uchun chiqqach, u zot sallallohu alayhi vasallam o'z orqalarida Hazrat Abdullah ibn Umme Maktumni Madinaga amir etib tayinladilar. Ammo payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ravha nomli joyga yetganlarida, bu joy Madinadan 30 mil uzoqlikda joylashgan. Abdullah ko'zi ojiz kishi deb o'ylab, yana Quraysh lashkarining kelish xabari ham tarqalgan edi. Shuning uchun Madinada tashkiliy ishlar kuchli bo'lishi kerak deb o'ylab, u zot sallallohu alayhi vasallam Lubaba ibn Munzirni Madinaga amir etib tayinlab, uni qaytarib yuborib qo'ydilar. Abdullah ibn Umme Maktum borasida u faqat namozlarga imomlik qiladi, ammo tashkiliy ishlarni Abu Lubaba amalga oshiradi deb tayinladilar. Madina tepaligidagi aholi uchun, ya'ni Quba uchun u zot sallallohu alayhi vasallam Hazrat Osim ibn Adini alohida amir etib tayinladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ana shu joyda turib amirlarni tayinladilar va Basbas hamda Adi ibn Adi har ikki sahobani dushmanning xatti harakatlarini bilish uchun Badr tomon jo'natdilar. Yana ularga tezroq xabar olib kelinglar deb buyurdilar. 2 hafta oldin Juma xutbasida Hazrat Adi ibn Adi Zag'bo zikrida bu voqea ham aytib o'tilgan. Bu topshiriq uchun Hazrat Basbas hamda Hazrat Adi ibn Zag'bo ikkalasi yuborilgan. Ular Badr nomli joyiga yetib borganlarida Hazrat Basbas ibn Amr va Adi ibn Zag'bo quduqqa yaqin tepalik yoniga o'z tuyalarini cho'kkalatib,
o'z meshlariga quduqdan suv oldilar va ichdilar. Shu asnoda ular u yerda ikki ayolning bir karvon to'g'risida gaplashayotganini eshitib qolishdi. U yerda bir kishi ham turgan edi. Qisqasi bu ikkalasi qaytib kelgach, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ayollarning bir karvon to'g'risida gaplashayotganlarini aytib berdilar. U yerda mavjud bo'lgan kishining nomi Majdi edi. Bu tafsilotlarni men oldin aytib berganman. Tarixchilarning yozishlaricha keyingi tong Abu Sufyan u yerga yetib bordi. Karvon ham u yerga kelib bo'lgan edi. Abu Sufyan Majdidan: "Ey Majdi, sen biron bir josuslik uchun kelgan kishini shu yerda ko'rdingmi?" deb so'radi. Yana dedi: "Agar sen dushman ahvolini bizdan yasharsang, Qurayshdan bir kishi ham sen bilan sulh tuzmaydi." Majdi dedi: "Xudo haqqi, men tanimaydigan biror kishini bu yerda ko'rmadim. Bu yerda sen bilan Yasrib o'rtasida hech qanday dushman yo'q. Biron dushman bo'lganda edi, u ko'zimdan ayri qola olmasdi va men uni yashirmasdim. Biroq bitta narsa bor. Men ikki suvarini ko'rdim" deb u kishi Hazrat Basbas va Hazrat Adi o'z tuyalarini cho'kkalatgan joyiga ishora qildi. Yana dedi: "Ular o'z tuyalarini shu yerda cho'kkalatganlar, so'ngra ketib qoldilar." Abu Sufyan ikkala sahoba o'z tuyalarini cho'kkalatgan joyiga keldi. Ikkala tuyaning tezaklarini olib, ularni sindira boshladi. Uni sindirgach, undan xurmo daniga chiqdi. Uni ko'rib, Abu Sufyan dedi: "Xudo haqqi, Yasribliklar tuyalarining yemishi ana shudir. Ular Yasribdan kelishgan ekan. Bu ikkalasi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jasuslari edi. Ular Madinadan kelgan edi. Men tuyalar tezagidan bilib oldim. Mening fikrimcha ular hali yaqin orada." Shundan so'ng u kishi o'z karvonini u yerdan olib ketdi. U davrda arablarning jasuslik uslublari boshqacha edi. Ular taxminlash malakasiga ega edilar. Badr jangi zikrida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib o'z asari Sirat Xotaman Nabiyinda shunday yozgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Badrga yaqinlashganlarida qandaydir o'y fikr bilan Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhuni o'z otlari ortiga mingashtirib lashkar oldiga o'tib ketdilar. Bu o'y fikr rivoyatlarda qayd etilmagan. Yo'lda u zot sallallohu alayhi vasallam bir keksa badavini uchratdilar. U bilan gaplashganlarida Quraysh lashkarining Badrga umuman yaqin kelgani ma'lum bo'ldi. U zot sallallohu alayhi vasallam bu xabarni eshitgach qaytib keldilar. Hazrat Ali, Zubayr ibn Avom va Sa'd ibn Waqqosni vaziyatni bilish uchun old tomonga yubordilar. Bir rivoyatga ko'ra, bu guruh ichida Hazrat Basbas ham ishtirok etgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu kishilarni lashkar ahvolini bilish uchun jo'natdilar. Bu kishilar Badr vodiysiga yetib borishganda qarasalar Makkaliklardan ba'zi kishilar bir buloqdan suv olayotgan edilar. Sahobalar bu guruhga hujum qilib, ulardan bir habashiy qo'lni ushlab olib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib kelishdi. Ular uni olib kelganlarida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotgan edilar. Sahobalar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namoz bilan band bo'lganlarini ko'rib, o'zlari u quldan Abu Sufyanning karvoni qayerda deb surishtira boshlashdi. Bu habashiy qul Badr jangiga kelayotgan lashkar bilan birga kelgan edi. Shuning uchun u Abu Sufyan karvonidan umuman bexabar edi. U javoban dedi: "Men Abu Sufyanni bilmayman. Ammo Abul Hakam, ya'ni Abu Jahl, Utba, Shayba, Umayya va hokazolar bu vodining ikkinchi yoqasida o'rnashganlar. Sahobalar faqat karvonni bilardilar.
Shuning uchun ular karvon to'g'risida so'roqqa tutib, bu kishi yolg'on gapirmoqda va ataylab karvon xabarini yashirmoqda deb o'ylab, ba'zi kishilar uni hatto do'pposlashdi ham. Biroq u kishi qaltaqlanishidan qo'rqib, mayli men aytib beraman deb aytar edi. Ammo sahobalar uni qo'yib yuborganda, u oldingi javobini, ya'ni men Abu Sufyon va uning karvoni to'g'risida hech narsa bilmayman, ammo Abu Jahl bir lashkar olib kelmoqda, u yaqin o'rtada deb javob qaytarardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu gaplarni eshitib, namozdan darhol bo'shab, sahobalarga uni do'pposlashni man etdilar. Yana dedilar, u rost gapirganda sizlar uni do'pposlaysizlar. U yolg'on gapirganda sizlar uni qo'yib yuborasizlar. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari muloyimlik bilan undan lashkar hozir qayerda deb so'radilar. U javoban shunday dedi: lashkar hozir ro'paradagi tepalik orqasidadir. U zot sallallohu alayhi vasallam undan lashkarda qancha kishilar bor deb so'raganlarida, u ko'p kishilar bor, biroq aniq sonni bilmayman dedi. U zot sallallohu alayhi vasallam undan mayli shuni aytib berki, ular ovqatlanishi uchun har kuni nechta tuyalar so'yiladi deb so'raganlarida, u javoban shunday dedi: har kuni 10 ta tuya so'yiladi va boshqa oziq-ovqatlar ham bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalariga qarata 10 ta tuya so'yilishining ma'nosi shuki, ular 1000 nafar kishi ekan dedilar. Haqiqatda ham ular shuncha kishidan iborat edi. Yana bir sahoba Hazrat Salaba ibn Amr Ansari edi. Hazrat Salaba Banu Najjar qabilasidan bo'lgan. Onasining nomi Qabsha edi. U mashhur shoir Hazrat Hasson ibn Sobitning singlisi edi. Hazrat Salaba Badr g'azoti bilan birgalikda barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Bu sahoba Banu Salma qabilasining butlarini sindirgan sahobalardan edi. U Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu xalifaligi davrida Jisar jangi, ya'ni ko'prikli jangida shahid bo'lgan. Jisar jangi 14-hijriy yilida bo'lib o'tgan. Tibri nomli tarix kitobida 13-hijriy yili deb yozilgan. Bu jang eronliklar bilan bo'lib o'tgan. Bu jangda ikkala guruh, ya'ni Hazrat Abu Ubayda boshchiligidagi musulmonlar lashkari va Behman Jozviya boshchiligidagi eronliklar lashkari Furat daryosi bo'yida yuzma-yuz to'qnashgan. Daryodan o'tish uchun bir ko'prik qurilgan edi. Ushbu munosabat bilan bu jang Jisar jangi deb ataladi. Ba'zilarga ko'ra, bu sahoba Hazrat Usmon xalifaligi davrida Madinada vafot etgan. Yana bir sahoba Hazrat Salaba ibn G'animdir. Rivoyatlarda Hazrat Salabaning yana bir nomi Salaba ibn Animdir. Hazrat Salaba onasining nomi Juhayra binti Qayn edi. U Ansarilarning Banu Salma qabilasidan bo'lgan. Hazrat Salaba 2-Aqaba baytida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'llariga bayt qilgan 70 nafar sahobadan biri edi. Hazrat Salaba iymon keltirganda Hazrat Muaz ibn Jabal va Abdullah ibn Unays bilan birgalashib o'z qabilasi Banu Salma butlarini sindirgan edi. Bu sahoba Badr, Uhud va Xandaq g'azotlarida ishtirok etgan. Xandaq g'azotida Hubayra ibn Abi Wahab Hazrat Salabani shahid etgan edi. Yana bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Salaba Xaybar g'azotida shahid bo'lgan. Yana bir sahoba Hazrat Jabir ibn Xoliddir. Hazrat Jabir ibn Xolid Ansarilarning Banu Dinor qabilasidan edi. Hazrat Jabir Badr va Uhud g'azotida ishtirok etgan. Yana bir sahoba Hazrat Haris ibn Nu'man ibn Umayya Ansaridir. Hazrat Haris Ansarilarning Aws qabilasidan bo'lgan. U Badr va Uhud g'azotida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. U Hazrat Abdullah ibn Jubayr va Hazrat Fawad ibn Jubayrning amakisi edi. Siffin jangida Hazrat Ali tomonidan ishtirok etgan.
Yana bir sahoba Hazrat Haris ibn Anas Ansoridir. Uning onasining nomi Hazrat Umme Shurayk edi. Otasining nomi esa Anas ibn Rafi edi. U va uning onasi islomni qabul qilishgan edi. Onasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'llariga bay'at qilish saodatiga muyassar bo'lgan. Hazrat Haris Aws qabilasining Banu Abad Ashal oilasidan edi. Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etib, Uhud g'azotida shahid bo'lgan. Hazrat Haris Uhud g'azotida Hazrat Abdullah ibn Zubayr bilan bir darada sobit qadamlik ko'rsatgan sahobalardan edi va u yerda shahid bo'ldi. Yana bir sahoba Hazrat Hurays ibn Zayd Ansoridir. Rivoyatlarda bu sahobaning nomi Zayd ibn Saliba sifatida ham uchraydi. Hazrat Hurays Xazraj qabilasining Banu Zayd ibn Haris oilasidan edi. U o'z birodari Hazrat Abdullah bilan birga Badr g'azotida ishtirok etgan. Birodari Abdullahga azon to'g'risida tush ko'rsatilgan edi. U Uhud g'azotida ham ishtirok etgan. Yana bir sahoba Hazrat Haris ibn Asamadir. Hazrat Haris ibn Asama Ansorilarning Banu Najjar qabilasidan bo'lgan. U Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Haris hamda Hazrat Suhayb ibn Sanon o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Hazrat Haris ibn Asama Badr g'azoti uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga yo'lga chiqdi. Ar-Roha nomli joyga yetib borganlarida yana yo'l bosishga majoli qolmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Madinaga qaytarib yubordilar. Biroq Badr jangida qatnashganlardek o'ljadan unga ulush ajratdilar. U kishi amalan jangga qatnashmagan, biroq shijoat bilan chiqqan edi. Ammo sog'lig'iga yomonlashgani bois qatnasha olmadi va u yerdan Madinaga qaytarib yuborildi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning niyati va shijoatini ko'rib, uni Badr jangida qatnashgan sahobalardan hisobladilar. U Uhud jangida ishtirok etgan. Uhud g'azotida odamlar tarqalib ketganda Hazrat Haris ibn Sobit qadam turdi. Hazrat Haris yolg'iz o'zi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'llariga o'lim uchun bay'at qilgan edi. Hazrat Haris Usmon ibn Abdullah ibn Mughira Mahzumini qatl etib, uning harbiy kiyim va anjomi, zir, savut va qilichini oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bularni unga berib qo'ydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Usmon ibn Abdullahning qatl etilish xabarini eshitganlarida barcha maqtovlar uni o'ldirgan Allohga xosdir dedilar. Bu kishi o'ta ashaddiy dushman, mushrik kishi edi. Uhud g'azoti kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga zarar yetkazish niyati bilan qurol aslaha bilan qurollanib chiqqan edi. Uhud g'azoti kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening amakim Hamza bilan nima yuz berdi deb so'raganlarida Hazrat Haris uni aniqlagani yo'lga chiqdi. U kechikib qolganda Hazrat Ali ham yo'lga chiqdi. Hazrat Ali Hazrat Haris yoniga yetib borib qaraganlarida Hazrat Hamza shahid bo'lgan edi. Bu ikkala sahoba qaytib kelib, uning shahid bo'lganligi haqida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar berdilar. Hazrat Haris rivoyat qilib shunday deydi: Uhud g'azoti kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir vodiyda bo'lganlarida menga shunday dedilar: Siz Abdurrahmon ibn Avfni ko'rdingizmi? Men ha, uni ko'rdim. U tog' etagida edi. Mushriklar lashkari unga hujum qilayotgan edi. Men uni qutqarish uchun u tomon yuzlandim. Biroq so'ngra mening nazarim sizga tushdi. Men siz sallallohu alayhi vasallam yoningizga keldim. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Abdurrahmon ibn Avfni farishtalar muhofaza qilayotgan. Yana bir rivoyatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam farishtalar u bilan birgalikda jang qilmoqdalar degan so'zlar uchraydi. Hazrat Haris deydi: Men so'ngra jang tugay deb qolganda Hazrat Abdurrahmon ibn Avf oldiga borib qarasam, uning oldida 7 ta qatl etilgan kishilar jasadlari turibdi. Men undan: Bularning barchasini siz qatl etganmisiz deb so'rasam, Abdurrahmon dedi:
bu uchalasini men qatl etdim. Qolganlari to'g'risida men bilmayman. Ularni kim qatl etgan? Shunda men dedim, Alloh va uning payg'ambari, farishtalar unga yordam bermoqda edi deb rost gapirgan edilar. Hazrat Horis Mauna qudug'i voqeasida ishtirok etgan edi. U yerda sahobalar shahid etilgan paytda Hazrat Horis hamda Amr ibn Umayya tuyalarini o'tlatgani ketgan edilar. Sirat ibn Hisham bo'yicha bu ikki sahoba Amr ibn Umayya va Hazrat Munzir ibn Muhammad sifatida qayd etilgan. Demak, ba'zi kitoblarda uning nomi yozilgan. Qisqasi bu rivoyatga ko'ra, ular o'rnashgan joylariga qaytib qarasalar, u yerda qushlar to'plangan edi. Ular sheriklarining shahid bo'lganligi to'g'risida bilib olishdi. Hazrat Horis Hazrat Amirdan nima deysiz deb so'radi. Amir dedi, mening fikrimcha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qaytib borib xabar yetkazishimiz lozim. Hazrat Horis dedi, men Munzir qatl etilgan joydan orqaga jilmayman. Chunonchi bu sahoba odimlab shahid bo'ldi. Hazrat Abdullah ibn Abu Bakr Hazrat Horis dushmanlar tomonidan tinimsiz otilgan nayzalar bois shahid bo'lgan deb rivoyat qiladi. Bu nayzalar uning badaniga kirib ketgan edi. Natijada u shahid bo'ldi. Alloh taolo barcha badriy sahobalarning darajalarini yuksaltiraversin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر